Assalomu alaykum aka, molimiz barakasi qancha bo'ldi aka? 21,7 oldi. 21,7, 21 million 700 mingga baraka bo'ldi, xudo xohlasa. Mashalloh akalar, ko'z tegmasin, shet molimiz ekan. Barakasini bersin akalar. Molimiz barakasi qancha bo'ldi aka? 18 millionga. Mashalloh akalar, ko'z tegmasin. Jaydar opalarimiz, o'zimiz resmiy mollarimiz 18 millionga baraka bo'ldi akalar. Barakasini bersin. Assalomu alaykum aka, molimiz barakasi qancha bo'ldi aka? Sotilmadi. Necha puldan qaytdi aka? Necha puldan qaytdi aka molimiz? 22 dan qaytdi. 22 milliondan qaytib ketdi, xudo xohlasa, barakasi bo'lmadi. Molimiz barakasi qancha bo'ldi? Aka, jup bo'pti, men ham solarman. Jup molimiz. Xudo xohlasa jup kelyapti ekan akalar. Molimiz barakasi qancha bo'ldi? 18 million 400 mingdan akalar jup molimizda baraka oldi, hurmatli obunachilarimiz. Barakasini bersin. Molimiz barakasi qancha bo'ldi? 18 millionga baraka oldi akalar, mashalloh akalar, ko'z tegmasin. Aka, uzra.